Aziz vatandoshlar, muhojirotdagi o'zbek jurnalisti Ismat Xushovning Dunyo o'zbeklar teleloyihasi yana efirda. Mehribon va rahimli Alloh nomi bilan bismilloh deb bugungi dasturimizni boshlaymiz. Assalomu alaykum. Bugun 25 aprel 2019 yil. Ona vatanimiz O'zbekistonda payshanba tongi otdi. Hozir Toshkent vaqti bilan ertalab soat 9 30 daqiqa o'tgan mana shu muborak damlarda biz yana 20 daqiqalik dastur bilan sizning huzuringizga chiqdik. Biz kecha ham har kuni sizga aytganimiz kabi yuzlab xat va maktublar olamiz. O'zbekistonliklar o'z dardu istiroblarini O'zbekiston, Toshkent ommaviy axborot vositalari va televideniya qolib olis Kanadaga dunyo o'zbeklari nashri va teledasturiga yo'llashni odat qilishgan. Demak, biz har kuni sizning huzuringizga o'zbekistonlik vatandoshlarimizning dardu tashvishlarini olib chiqamiz va ularni muhokama qilamiz va munosabat bildiramiz. Bugun biz sizga Buxorodan bir muallima ayoldan kelgan maktubni o'qib berishga qaror qildik. Demak, dunyo o'zbeklariga kiramiz va o'sha maktub e'lon qilingan sahifani izlab topamiz. Bosh muharrir Ismat Xushovga buxorolik maktab direktori yozgan shikoyat. Dunyo o'zbeklari telekanali bosh muharriri Ismat Xushovga Buxoro viloyati G'ijduvon tumanida istiqomat qiluvchi muallima G'afur va Shahnoza Zuhurunadan shikoyat xati. Assalomu alaykum Ismat aka. Har galgi eshittirishlaringiz inson organizmida mudrab yotgan fikrlarini uyg'otadi. Kishiga ertangi kunga umid uyg'otadigan jihatlari juda ko'p. Xalqimizda oiladagi sirni ko'chaga chiqarma degan hikmatli ibora bor. Biroq adolat mezoni buzilib, keraksiz buyumdik bir chekkaga irg'itib yuborganlaridan so'ng oyoqosti bo'lgan g'ururingni tiklashga kirisharkansan kishim. Men G'afur va Shahnoza Zuhuruna G'ijduvon tumanidagi 49-chi umumta'lim maktabida 12 yil direktor bo'lib ishladim. 4-5 ta tuman xalq ta'limi bo'limi mudirlari bilan birga ishlashimga to'g'ri keldi. Boshqa maktablardagi kishini seskantiradigan, yoqa ushlashga majbur qiladigan voqea hodisalar men rahbarlik qilgan maktabda biror marotaba ham bo'lmadi va kuzatilmadi. O'quvchilarimizning darslarini o'zlashtirishlari yaxshiligi bo'yicha tuman maktablari orasida yetakchi o'rinlarni egallab keldik. Yoshlar o'rtasida jinoyatchilik, huquqbuzarlik, mayda bezorlik qo'pol bo'lsa ham o'z joniga qasd qilishlar yoki hayotga yengil-yelpi qarashlar natijasida erta turmushga chiqish, erta homiladorlik kabi noxushliklar qayd etilmaganligidan xursand edik. Biroq joriy yilning 29 yanvarida masala mohiyatiga bir tomonlama yondashgan Buxoro viloyat xalq ta'limi boshqarmasi boshlig'i Safarovning men bilan mehnat shartnomasini bekor qilgani ancha-muncha e'tirozlarning yuzaga kelishiga sabab bo'lmoqda. Aniqroq qilib aytadigan bo'lsam, tuman xalq ta'limi bo'limiga yangi mudir etib tayinlangan Zebo Abdullayeva yangi yil bayrami arafasida maktab hovlisida uzunligi 7 metr bo'lgan archa bezatilishi to'g'risida og'zaki topshiriq beradi. Bu topshiriq tumandagi barcha maktablarga birdek berilgan, ijro etilishi shart bo'lgan tuman hokimining topshirig'i ekan.
jamoamiz bilan uzoq o'yladik, surishtirdik. Archani bezashda ancha muncha mablag' talab etilarkan. Shunda men Abdullayevaga maktabimizda uzunligi 1,5 metr bo'lgan archamiz bor. Shuni jihozlasak bo'ladimi degan taklifim bor deganimda Abdullayeva menga taklif tinglanmaydi, topshiriq bajariladi deya telefonini qo'yib qo'ydi. Shunda jamoamiz o'qituvchilari imkoniyati yaxshi mahalliychasiga aytganda ota-onalar homiyligi bilan topshirilgan maxsus topshiriqni bajardilar. To'plangan 1 850 000 so'm pulni savdo do'koniga to'lab archa va bezaklar xarid qilindi. Azaldan ham bo'lgan alifbe, ya'ni savodxonlik bayramida ota-onalar farzandining harflarini o'rganganidan so'ng o'tkaziladigan tadbirda xursandchilikdan ixtiyoriy ravishda maktabga kimdir pul, kimdir kitob, kimdir sinf xonasini bezashga nimadir olib kelishadi. Bu tadbir orqasida ham go'yoki mening topshirig'im bilan qilingandek baho bajarilib ishdan bo'shatishib, ayol boshim bilan adolat izlab sarson sargardonman. Axir 12 yillik rahbarligim davrida biror marotaba xatolikka yo'l qo'ymagan, hatto intizomiy jazo olmagan rahbarni ogohlantirishsiz ko'chaga chiqarib tashlash adolatdanmi? Shumi ayolning jamiyatdagi rolini mustahkamlash uchun qo'yilayotgan qadam? Yo'q, bu rahbarlarni sindirishning g'ijduvoncha usuli xolos. Nega bo'lmasa adolatli qaror qabul qilinish jarayonida bir otaning murojaati tufayli reaksiyaga kirishgan mavzuning tub mohiyatiga kirib boradigan bo'lsak, ikki qavatli hovlisi bor, yashash turmush tarzi yaxshi bo'lgan, yana shikoyat qilgan o'sha ota ikki nafar farzandi maktabimizda ta'lim olayotgan bo'lsa-da, archa xarid qilish uchun bir tiyin ham bermaganligi inobatga olinmadi. Bu shunchaki uyushtirilgan, tumandagi 60dan ortiq maktablarning hech biridan e'tiroz bildirilmadi. Aynan bizning maktabdan gap-so'z chiqib ketdi. Natijada jamoadagi muhit buzildi. O'qituvchilar orasida guruh-guruh bo'lib toifalarga ajralish boshlandi. Inson bir teri ichida umri davomida bir necha bor semirib ozayishi mumkin. Ammo o'zini o'zgalardan ustun qo'yadigan arboblar yakka hokim sifatida o'zgalar taqdirini hal qilishga kirishdilar. Yaxshi bilamizki, bugungi kun, bugungi davr talabi kimlarnidir uyqusini qochirdi. Ayrim rahbar niqobidagi kattalar buni hazm qila olishmayapti. Boisi ko'krak kerib, savlat bilan ortidagilar va ularning hayotiga panja orasidan qaraydiganlar, afsuski, hali hanuz ko'p. Adolat tarozisini adolona tutmay, shamolning esishiga qarab ish tutadigan ayrim sud tizim xodimlarining men kabi qurbonlari juda ko'p. Mana 3 oydirki sud-masud adolat izlab eshikma-eshik yurgan ona, rahbar timsolidagi mendek ayolni haq-huquqini tiklashda amaliy yordam bersangiz, sudlar tomonidan chiqarilayotgan palapartish qarorlar yuragimni ezib, ruhimni sindirib yubordi. Hurmat bilan Shahnoza G'afurova. Men Shahnoza G'afurovaning bu maktubini bugun o'qib berarkanman. 12 yil maktab direktori bo'lib ishlagan ayollarni ishdan bo'shatish noto'g'ri degan bir aqidani aytishdan o'zimni tiyib turaman. 12 yil, 10 yil yoki 2 yil ishlagan ayollar, erkaklar ham kim bo'lishdan qat'iy nazar xato qilgan bo'lsa, albatta o'z vazifasidan olinishi kerak. Lekin bizning O'zbekistonda amaldor bo'lganlar o'z hokimligini, o'z hukmdorligini ko'rsatib qo'yishni juda erta boshlab yuborishadi. Ana shular oqibatida jamiyatda odamlar qalbida rayono mudiri uni nohaq ishdan bo'shatsa, bu G'afurova rayono mudiridan ko'ngli qolmaydi. U davlatdan va hukumatdan, alal oqibat prezidentdan ko'ngli qoladi. Mulozimlar, rayon va viloyat miqyosidagi mulozimlar buni yaxshi bilishi kerak. Umuman bugun O'zbekistonda mulozim bo'lish juda qiyin deb men qayta-qayta aytib kelaman. Mulozim bo'lish bugun
Shavkat Mirziyoyevning bu jasoratiga, bu shijoatiga mos ishlash uchun bugun odam tig'ning ustida oyoq yalan yurgandik. Minalar, bombalar maydonida ulov chopgandik bir holiga tushadi. Kutilmaganda portlab ketishi mumkin. Chunki davr bugun inqilobiy davr. O'zbekiston bugun 27 yillik Karimovdan qolgan og'ir merosdan sekin-asta qutulish yo'llarini izlab inqilobiy o'zgarishlar silsilasida yangi davrga qadam qo'ymoqda. Prezident Mirziyoyev bugun O'zbekistonni yangilamoqda. O'zbekiston bugun dunyoga yuz tutmoqda. Ayni paytda u o'z xalqiga ham yuz burgan. 27 yil orqa o'girib kelgan bu davlat va hukumat bugun o'z xalqiga nihoyat yuz burdi. Ana shunday bir paytda bizga maktub yo'llagan maktab direktori agar adolatsiz ishlagan bo'lsa, uni shunday bo'shatish kerakki, kollektivga qo'ydirib, muhokama qildirib, u vazifasidan bo'shaganiga shukr qilib, qamalmaganiga shukr qilib, tinchgina ishlab yurish kerak, o'z aybini tan olib. Modomiki bugun bizga maktub yo'llagan bu ayol adolatsizlik bo'lgani uchun qo'liga qalam olgani ko'rinib turibdi. 7 metrlik archani ehtimol rostdan ham maktab o'quvchilari atrofida yangi yilni kutib olishi uchun bu rayonda, G'ijduvonda rahbariyat, hokimiyat borligini maktab o'quvchilari va ota-onalariga bildirib qo'yish uchun ehtimol o'sha 7 metrli salobatli archa kerakdir. Uni o'rnatmang deyolmaymiz. Lekin 7 metrli archani o'yinchoqlari bilan 1 million qancha u 800 mingmi 200 ming ya sotib olish, bularning hammasi maktab jamoasining bo'yiniga tushirilsa, shu adolatdanmi? U bir kolxoz, safxoz bo'lsa ekanki, tadbirkorlar ishlaydigan fermer xo'jaligi bo'lsa ekanki, har bir fermerga soliq solib bitta archa sotib olsa, maktab o'qituvchilarga rayon hokimi yoki rayono mudiri o'z oyligi hisobidan bitta archa sovg'a qilish kerak aslida. Archani pulini 1.5 metrlik archa ham bo'lardi. O'sha archani atrofida 500 mi, 1000 mi qancha o'quvchisi bor ekan bu maktabni. O'qituvchilar aylanib yangi yilni kutib olishardi. Imkoniyatingizga qarang deyish kerak. 7 metrlik archani o'sha G'ijduvon rayon hokimiyati ro'parasiga o'rnatsa ehtimol bo'lar. Bitta rayonda 7 metrlik bitta archa. Lekin har bir maktabda 7 metrlik archa va uni 7 metrini atrofini o'rab olgan o'yinchoqlar, bular qancha pul bo'ladi? Bu pullarni rayono mudiri etib tayinlangan o'sha Tannos xonim cho'ntagidan beradimi? Yoki o'sha maktab muallimlari yig'ilishadimi? O'zlari bechora o'qituvchilarni oyligi hamin qadar. Endi prezident bularni oyliklarini oshirib, endi bu muallimlarga bir obro', e'tibor, nufuzini qaytarib berayotgan bir paytda rayono mudiri bo'ldim degan Tannos xonim maktab direktori telefon qilib maslahat so'rasa, trubkani qo'yib qo'yadi. Mumkin emas. Siz mana shu maktab direktorlari uchun fidoi inson sifatida vazifaga kirishdingiz. Nimaga telefonni qo'yib qo'yasiz? Bunaqada uzoqqa bora olmaysiz siz. Nima uchun prezident har bir rahbar odamlar bilan aloqa qilishga, odamdek aloqa qilsin deb majbur qilyapti? Siz maktab direktorlari, sizga rayono mudirisiz. Siz ham kechagina mana shu direktorlar qatorida bir maktabga rahbarlik qilgandirsiz.
rayona mudiri bo'libsiz, tabriklaymiz. Lekin sizdan rahbar sifatida bir maslahat olay deb telefon qilgan rayona mudiri, u ham bir ayol. U ham o'zicha osmondir ehtimol sizdek. Uning ham g'ururi va tuyg'ulari bor. Nega turibgani qo'yib qo'yasiz? Sovet davrida raykom sekretarlari shunaqa dag'dag'a qilsa ko'tarish mumkin edi. Siz kimsiz? Siz o'sha maktab direktorlarining xizmatkorisiz. Qashqadaryocha aytsam. Rayona mudiri kim desa, vazifasi nima desa, rayon maktablari rahbarlarining xizmatkori, maslahatchisi, yordamchisi deb bemalol aytishlaringiz mumkin. Lekin siz o'zingizni hokim deb bilibsiz. Trubkani otvoribsiz. Bu sizga obro' keltirmaydi. Birgina mana shu satr bilan biz sizga tamomila qarshi gapiryapmiz. Ehtimol siz biz Farg'onaga, Buxoroga borsak, G'ijduvonga borsak, sizning didoringizni bir ko'rsak, didorlashsak, suhbatlashsak, ehtimol siz juda yaxshi kelishgan, chiroyli xonimdirsiz va shu bilan birga chiroyli rahbardirsiz. Hatto harakatlaringiz ham juda axloq, odob doirasidadir. Buni men bilmadim, lekin sizni birgina telefon trubkasini otib yuborganingiz bizning qalbimizda sizga nisbatan norizolik va behurmatlik tuyg'ularini uyg'ota boshladi. Har bir rahbarning har bir so'zi va har bir harakatini uning qo'l ostidagilar kuzatib, bu rahbar timsolida rayon rahbarlarini, bu rahbar timsolida viloyat rahbarlarini va bu rahbar timsolida alal oqibat O'zbekiston prezidentini tasavvur qilishadi. Siz shuni bilasizmi? Siz, nafaqat siz, nafaqat G'ijduvon rayon mudirasi, balki barcha mulozimlar qo'l ostida 5tami 10tami odam ishlaydigan, ularga rahbarlik huquqi berilgan mulozimlar, siz o'zingiz qayerdan chiqqansiz? Siz shu xalq ichidan chiqmaganmisiz? Siz ham bir paytlar xuddi mana shu oddiy odamlar kabi yashagansiz axir. Nimaga kreslaga chiqqandan o'zimizni birdan osmon va falaklarga chiqarib qo'yishimiz kerak? Aziz do'stlar, demak biz Buxoro viloyati hokimi O'ktam Barnoyev diqqatiga, Buxoro viloyat xalq ta'limi boshqarmasi boshliqlari diqqatiga, alal oqibat O'zbekiston xalq ta'limi vaziri Sherzod Shermatov diqqatiga bu maktubni havola etarkanmiz. Bu yerda ko'tarilgan masala birgina Buxoroning shofirkonidagi 12 yillik halol mehnatlaridan so'ng o'z vazifasidan olinib ko'chaga uloqtirilgan va bugun shikoyat qilgani uchun sudma-sud sarg'ayib yurishga mahkum etilgan bu muallimaning dardu istirobi faqatgina unga taalluqli emas. U barcha muallimlarga, barcha muallimalarga va bu sohaning barcha rahbarlariga birdek taalluqli. Aziz do'stlar, bizning bu dasturimiz va bugungi maktubda ko'tarilgan masalalar bo'yicha o'z munosabatlaringizni bildirasiz. Biz esa Buxoro viloyat hokimi, hokimligi, Buxoro viloyat xalq ta'limi vazirligi boshqarmasi va O'zbekiston xalq ta'limi vazirligi mutasaddilaridan bizga javob berish kerak emas. Siz o'sha Buxoroning g'ijduvonidagi adolatsizlikka munosabat bildiring. Biz esa o'z vaqtida bu xabarlardan albatta
آگاه اتلامز بزگه خبر بروچلار جده کب دیمک یعنی بیشون دقیقه دن که بز اکینچی دستورمز بلن روپرنگزگه چخمز بگن حالی کب کورشمز آمان بولیم دوستلارم